Hurmatli haydovchilar, imtiyoz belgilari haqida qisqacha eslatib o'tamiz. İmtiyoz belgilari chorrahalarda, qatnov qismlari kesişken joylarda, yo'lning tor qismlarida harakatlanish navbatini belgilaydi. Ushbu ko'rib turganingiz 2-1 yo'l belgisi hisoblanib, ya'ni asosiy yo'l hisoblanadi. Harakat tartibga solinmagan chorrahalardan oldin o'tish huquqini beradi. Ushbu belgi asosiy yo'l boshiga va chorrahalarning bevosita oldiga o'rnatiladi. Ushbu 2-2 yo'l belgisi asosiy yo'lning oxirini anglatuvchi yo'l belgisi hisoblanadi. 2-3-1 yo'l belgisi 2-chi darajali yo'l bilan kesishuvni anglatuvchi yo'l belgisi hisoblanadi. Ushbu 2-3-2 va 2-3-3 yo'l belgilari 2-chi darajali yo'l bilan tutashuvni bildiradi. Ushbu 2-4 yo'l belgisi yo'l bering haydovchi kesib o'tilayotgan yo'ldan 7-13 qo'shimcha axborot belgisi bo'lganda esa asosiy yo'ldan harakatlanayotgan transport vositasiga yo'l berishi lozim. Ushbu 2-5 yo'l belgisi to'xtamasdan harakatlanish taqiqlangan. To'xtash chizig'i oldida agar u bo'lmasa, kesib o'tiladigan qatnov qismining chetida to'xtamasdan harakatlanish taqiqlanadi. Bu belgi temir yo'l kesishmasi yoki karantin maskanlaridan oldin o'rnatilishi mumkin. Bunday hollarda haydovchi to'xtash chizig'i oldida u bo'lmasa, belgi oldida to'xtashi kerak. 2-6 yo'l belgisi ro'para harakatlanishning ustunligi. Qarama-qarshi harakatlanishni qiyinlashtiradigan hollarda yo'lning tor qismiga kirish taqiqlanadi. Haydovchi yo'lning tor qismida bo'lgan yoki ro'paradan unga yaqin bo'lgan transport vositasiga yo'l berishi lozim. Ushbu 2-7 yo'l belgisi ro'paradagi harakatlanishga nisbatan imtiyoz. Yo'lning tor qismida harakatlanishda haydovchi ro'paradan kelayotgan transport vositasiga nisbatan imtiyozga egaligini bildiradi. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga va yo'l belgilariga amal qilgan holda, o'zingiz va o'zgalarni hurmat qilgan holda harakatlanishingizni so'raymiz.